shaharga ikkinchi marta kelishim 10 yil oldin kelganman va bilasizmi menda qanday taassurot qoldirgan edi? Bu asosan erkaklar o'qiydigan joy ekan. Amerikaning olis bir qismi, Washingtondan bir 3,5 soatcha narida, tog'ning bag'rida qiziq joy. Lekin asosan kampusda o'sha paytda erkaklarni ko'rgan edim-da, o'g'il bolalarni. Endi u paytda markaziy osiyolik talabalar borligi bu yerda ma'lum emas edi. Endi hozir nafaqat butun regiondan, asosan O'zbekistondan ham kattagina bir guruh bor. Ulardan biri mana sizsiz. Qanday qilib kelib qoldingiz Pensilvaniyaning mana shu tog'li bir hududiga, g'irt Amerikaga? Bu Penn State universitetiga, law schoolga, o'sha bakalavr davrida O'zbekistonda o'qiganman, bakalavr bosqichini Toshkent davlat yuridik universiteti bilan Penn State universiteti memorandum imzolagan edi. O'sha memorandum asosida Penn State universitetini eshitganman, chunki Penn State universitetida law school borligini, law school o'sha o'quvchilarga, talabalarga katta miqdordagi grantlar, istiqbolli talabalarga grantlar berayotganligini eshitganligim uchun shu universitetga topshirganman. Bundan tashqari ham boshqa Amerikani boshqa qismidagi universitetlarga topshirganman. Kaliforniyaga, Davis School of Law, Chicago Kent College of Law'ga qabul qilinganman, 100% grantlar yutganman. Lekin Penn State universitetini tanlaganligim birinchi sababi, birinchidan top universitetda turishi, QS reytingi bo'yicha top universitetda turishi uchun tanlaganman va bu universitet menga 45 ming dollarlik grant bergan, o'qish pulini 85% tashkil qiladi. Endi ikkinchi navbatda bu Penn State universitetida man oldin intellektual mulk huquqini onlayn o'qiganman Coursera saytidan. Shuning uchun ham Penn State universitetini tanlaganman, chunki intellektual mulk huquqiga juda ham qiziqaman. Kelajakda Xudo xohlasa, intellektual mulk yo'nalishi bo'yicha ketib, shu advokat bo'lish niyatim. Shu universitetni bu yil bitirayotgan, demak, 52 yaqin talabaning orasida hozir siz ikkinchi yoki uchinchi bitiruvchisiz intellektual mulk huquqlariga e'tibor qaratayotgan. Va qarangki, O'zbekistonda ham bu masalaga e'tibor oshgan va shu kunlarda bilasiz, Qo'shma Shtatlar O'zbekistonni bu boradagi qora ro'yxatdan chiqardi. Ya'ni sezilarli progress qayd etilgan O'zbekistonda. Demak, kelajakni ko'ryapsiz bu sohada ishlashni va endi mana o'zingizni o'zingiz ta'minlayotgan talaba ekansiz, O'zbekistonga qaytishingiz shart emas, sizda majburiyat yo'q qaytish sharti. Ya'ni bu yog'iga qanday rejalar? Bu yoqdagi keyingi kelajakdagi rejalarimga keladigan bo'lsak, birinchi hozir optional practical training, ya'ni ixtiyoriy o'sha praktika dasturiga ariza topshirganman va shu ariza asosida immigratsiyaga ixtisoslashtirilgan immigratsiya, personal injuries, o'sha oilaviy masalalarga e'tibor qaratadigan advokatli firmasida ish topganman va ular bilan shartnoma qilishga muvaffaq bo'ldim. Endi mana shu sentyabr oyidan boshlab shartnoma kuchga kiradi va o'sha migratsiya bo'yicha ixtisoslashtirilgan advokatli firmasida ishlamoqchiman va undan keyingi maqsadlarim esa shu Washington DC'ga ko'chib ketib, poytaxtga. Poytaxtga ko'chib ketib, o'sha advokatli firmalarda ishlash maqsadimda bor. Endi Washingtonga agar keladigan bo'lsangiz, u yerda O'zbekiston bilan, region bilan ishlaydigan yuridik firmalar bor, nohukumat tashkilotlar bor va hammaga huquqiy bilimli, huquqiy tajribali, huquqiy malakali mutaxassislar kerak. Ayniqsa Markaziy Osiyoni biladigan. Ya'ni u yerda albatta imkoniyatlar topasiz. Lekin hozir mana bizni tomosha qilib turganlar aytishi mumkin, bu qiz O'zbekistonga kerak, qaytsin. Viza tartibi bor. Ishonchim komil, sizda ham F1 vizasi. Mana shu sohani rivojlantirish kerak. Intellektual mulkni, mulk bilan bog'liq huquqlarni tushunadigan mutaxassislar bizga kerak. Kim shu yo'nalishni yuritadi? Agar mana shunday yosh mutaxassislar bo'lmasa deb. Ularga nima degan bo'lardingiz? Ya'ni Amerikada hamisha imkoniyat topiladi, bu imkoniyatlar diyori. Lekin sizga o'xshagan bitiruvchilarni O'zbekiston kutmoqda, vatan kutmoqda. Shu joyda argument manda har doim bo'lgan, chunki o'qishda o'qib yurganimda ham bakalavr bosqichida mana o'qituvchilarim ko'p aytishgan, O'zbekistonga qaytib kelishingiz kerak, siz bizga keraksiz, istiqbolli talaba, istiqbolli kadr, intellektual mulk O'zbekistonga juda ham kerak, hozirgi kunda jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishga harakat qilyapmiz. Bu huquq shu paytgacha e'tiborda bo'lmagan. E'tiborda bo'lmagan va yana o'sha joyda aytganman ularga, o'sha ichimda shunaqa nima bo'lgan, niyatim bo'lgan, bu vatan sizni tug'ilgan joyingiz. Vatanga
qaytish degani vataningizga siz hissa qo'shyapsiz degan ma'noni anglatavermaydi har doim ham. Siz Amerikada turib O'zbekistonga O'zbekistonda turganingizdan ham ko'ra ko'proq hissa qo'shishingiz mumkin. Misol uchun, menda shunaqa maqsadlarim bor, yaqin 10 yillikda Penn State'ga kelganimning sababi ham bir qator professorlar bilan shartnoma qilib, intellektual mulk borasidagi kitoblarni tarjima qilishga hissamni qo'shmoqchiman. Chunki albatta, O'zbekistonga qaytib borsam, agar menda shartnoma huquqi bilasiz, shartnoma qilishim kerak, ularni mualliflik huquqini olishim uchun. Men o'qib yurganimda faqatgina rus tilida va ingliz tilida mualliflik huquqi, umuman intellektual mulk borasidagi kitoblarni hammasi ingliz va rus tillarida. O'zbek tilida kitoblarni topa olmaysiz. Juda ham topganingizda ham ular tarjima qilingan kitoblar yaxshi tarjima qilinmagan, lingvistik tarafdan tushunish qiyin. Tarjima borasida tajribangiz bormi? Albatta, bor. Tarjima borasida bundan oldin Jahon savdo tashkiloti huquqi bo'yicha kitob tarjima qilishga o'z hissamni qo'shganman. 3-chi kursda o'qib yurganda, bakalavr bosqichida. Bundan tashqari, keyingi, ya'ni 20 yillik rejam bor. Bu 10 yillik rejam mualliflik huquqi borasida kitoblarni O'zbekistonga yetkazib berish, tekinga albatta o'zimni hissamdan qo'shib shu, ya'ni buning uchun kelishish kerak, bularni ko'ndirish kerak, shartnoma tuzish kerak. Baribir ham ko'p borada sizga moliyaviy ko'mak kerak bo'ladi. Ikkinchi mani yaqin 20 yillikdagi rejalarim, mana shu O'zbekistondagi istiqbolli bir qator talabalar bor. Ularga xususiy grantlar yetishmaydi. Mana shu Amerikaga magistr bo'lib kelishimdan oldin, student bo'lib kelishimdan oldin 2 haftalik dasturda qatnashganman. Ana o'sha dastur davomida men ishonch komil qilganman, o'zbek talabalariga albatta xususiy grantlar kerak. Ammo bo'lsa, mana shu yaqin 20 yil davomida xudo xohlasa, o'sha xususiy grant tashkil qilib, fond tashkil qilmoqchiman va o'zbek talabalarini Amerikaga qisqa muddatli dasturlar doirasida olib kelib, ularni o'sha har xil sohalarda aynan lekin o'zi birinchi yo'nalishi men yuridik soha. Chunki Toshkent davlat yuridik universitetida o'qiganman, ana shu universitetdagi talabalarga moliyaviy yordam bo'lish maqsadida fond tashkil qilmoqchiman. Va O'zbekistonning boshqa viloyatlarida ham hozir shu sohani o'qitishni boshlashyapti, kengaytirishyapti. Ya'ni viloyatlarda ham talabalar bor, xorijga chiqib, masalan, magistraturani qilishni xohlaydigan, ularga ham yordam kerak, ularga ham hamkorlik kerak. Demak, shaxsan siz hozir ikki yo'nalishda bu yerda ishlab, O'zbekistonning taraqqiyoti uchun hissa qo'shmoqchisiz. Birinchisi intellektual mulk himoyasi yo'lida kerakli manbalarni tarjima qilish, ularni o'zbek tilida bo'lishini ta'minlash. Ikkinchisi, sizga o'xshagan O'zbekistondagi yoshlar Amerikaga kelib o'qishida, ya'ni o'qish imkoniyatini topishida yordamlashish, to'g'rimi? Albatta, albatta. Va bu ishni siz Amerikaning mana shu olis bir qismidan qilyapsiz. Endi olis deyapman, chunki bu hozir biz tog' bag'ridamiz, ko'rib turibsiz, har minutda yomg'ir yog'ayapti bu yerda. Va biz mana hozir turgan joy juda ham qiziq bir devor. Bu o'sha Amerika ko'chalarida ko'p ko'rinadigan manzara, o'sha shaharning o'ziga xosligini aks ettiradigan, shaharning hunarmandlarini, bizneslarini, tarixini, bu yerdagi ta'lim, deylik, maskanlarini aks ettiradigan suratlar. Va buni havaskor musavvirlar chizadi odatda. Siz mana tomoshabinlarga qanday tasvirlab bergan bo'lardingiz? State College shahridagi hayotni, sizga o'xshagan talabalarning hayotini bu yerdagi, ayniqsa qiz bola talabalarning hayotini. Boya aytganimdek, bu juda erkaklarning joyida. State College'dagi hayot juda ham, ayniqsa juma, shanba kunlari juda ham gavjum bo'ladi. Tirband. Ha, tirband bo'ladi. Chunki kuni bilan dushanba, seshanba, chorshanba butun hafta davomida o'qigan studentlar o'qishga dedikaytin o'zlarini bag'ishlashadi va ana shu juma, shanba kunlarida ular dam olish uchun downtown, ya'ni shahar markaziga kelishib, har xil ko'ngilochar dasturlarda ishtirok etishadi va mana shunisi bilan State College, ya'ni o'sha Penn State universiteti joylashgan shaharcha butun Amerikada mashhur va bular bir-biridan eshitib kelishadi, chunki mana shu qizg'in studentlarning hayoti Party Town, yeah, it's Party Town and shunaqa tasvirlagan bo'lardim. Aynan State College shaharini tabiati juda ham chiroyli.
tabiati chiroyli, rosa o'qishga majbursiz, chunki boshqa narsalardan uzoqdasiz. Uzoqdasiz. Chalg'ish yo'q, lekin azbaroy o'qiganingizdan keyin shaharda rosa bayram qilasiz. Bayram qilasiz, majbur bo'lasiz. Ziyofatlar, ziyofatlar mana. Lekin mana universitetning o'zida qiz bolalar, o'g'il bolalar orasidagi muvozanat son jihatdan qancha bilasizmi? Aniq faktga emasman, lekin ayollar kam. Ayollar kam. Chunki bu yerda o'qitiladigan sohalarmi bunga sabab? Ya'ni masalan, muhandislik, siyosatshunoslik bu yerda katta bir fakultet, to'g'rimi? Mana huquqshunoslik fakulteti aniq fanlar o'qitiladi bu yerda. Gumanitar fanlar ham. Ya'ni o'zi endi ko'plar bilmaydi, masalan, Qo'shma Shtatlarda universitetlar uzoq vaqt boshlanganining, demak, 1-2 asrida faqat oq tanli erkaklarni o'qitishgan. Boshqalar o'qimagan, keyin ayollar qo'shilgan, keyin qora tanlilar qo'shilgan. Ya'ni madaniy xilma-xillik azaldan nozik masala bo'lib kelgan va bu universitet, demak, 1855-yilda ochilgan bo'lsa, xuddi shunday tarzda ochilgan. Ya'ni oq tanli erkaklar ta'lim oladigan maskan bo'lgan. Mana ko'rib turibsiz, bugun O'zbekistondan, adashmasam, Samarqanddansiz, to'g'rimi? Samarqanddan kelib, o'zi mustaqil holda grantlar olib o'qib yurganlar va sizga o'xshaganlar yana bor. Bu albatta quvonarli. Va bu yerdan turib, demak, O'zbekiston taraqqiyotiga hissa qo'shishga harakat qilyapman deganingiz ham quvonarli, lekin yana bir savol hozir meni ham qiynayapti va ishonchim komil bizni tomosha qilib turganlarni ham. Bu qizning o'zi kunini qanday ko'ryapti? To'g'ri stipendiya olibdi, bir o'zi yashaydimi bu yerda, kunini ishlaydimi, ertalab qayerda, kechqurun qayerda? Ya'ni baribir ayollarga nisbatan fikrlash boshqachada. Shunaqa, albatta. Birinchidan o'sha mening dadam menga moliyaviy tarafdan albatta ko'mak beradi. Hozir 22 yosh bo'lsam ham baribir ota-onamdan moliyaviy yordam olaman. Buni yashirish kerak emas. Ikkinchidan onlayn ish qilaman. Ya'ni O'zbekistonda oldin konsalting markazda ishlaganman. Konsalting markaz bilan hamkorlik qilib ketganman. Ya'ni onlayn ishlash maqsadida shartnoma tuzilgan. Chet elga keladigan o'quvchilar, studentlarga ularni hujjatlarini tayyorlash, inshoolarni tekshirib berish, har xil konsalting xizmatlarini ko'rsatish bilan onlayn shug'ullanaman. Bundan tashqari, bo'sh vaqtimda shu amerikaliklarning hayotini ko'rish, ular bilan yaqindan tanishish maqsadida ko'proq onlayn ishlasangiz, albatta sizda hamkasblar bo'lmaydi. Ishlash maqsadida shu o'zimga hamkasblar to'plash maqsadida dining hall, ya'ni o'sha studentlar ovqatlanadigan hall bor bizda. Ana o'sha hallda o'sha shanba kunlariga ish olganman. Qoyil, demak, tinim yo'q. Tarafdan tinim yo'q, umuman vaqt yo'q zerikishga. Shahrizoda, mana demak, anchadan beri Qo'shma Shtatlardasiz. Oddiy amerikalik talabalar, tengdoshlaringiz qanchalik qiziqadi sizning kim ekaningizga, siz qayerdan kelganingizga? Ya'ni umuman deylik, yani typical Americans deymiz-ku, oddiy amerikaliklar orasida do'stlaringiz, dugonalaringiz bormi? Chunki ko'pincha chet ellik talabalar o'z qobig'ida qolib ketishadi, bilasizmi? Albatta, birinchi o'sha o'qishga kelganimda, master degree'ni boshlaganimda Amerikada, State College'da bizda jamiyat bor. Bu cherkov jamiyati hisoblanadi, lekin musulmonlar ham qo'shilsa bo'ladi bu jamiyatga. O'sha Eron davlatidan, arab davlatlaridan musulmonlar shu jamiyatga qo'shilishadi va har shanba kunlari, juma kunlari biz har xil mana ko'rdingiz, State College'da tabiati juda ham chiroyli, tabiat joylariga sayohat uyushtirib turamiz. Juda ham ko'p o'rtoqlar orttirganman shu maqsadida, o'sha o'zimni qobig'imdan chiqish, ya'ni comfort zone'dan chiqish maqsadida har xil tanishlar orttirganman. Mana shu dining hall'da ishlash davomida ham amerikalik o'rtoqlarim bor. Ularni O'zbekistonga qiziqishga keladigan bo'lsak, ular O'zbekistonni eshitganda Afg'oniston deb o'ylashar edi oldin. Lekin hozir Pokiston deyishadi. Pokiston yoki Afg'oniston deyishadi. Lekin hozir mana shu yildan boshlab albatta O'zbekiston desangiz, O'zbekiston ularni o'sha O'zbekiston degan davlatni geografik manzilda borligini tushunishni boshlashdi ular. Va ular Shahrizodani tasavvur qilishadi. Ular Shahrizodani tasavvur qilishdi, bilasizmi? Ular Shahrizoda deb aytishga qiynalishadi. Mana Shahrizoda deb chaqirish olmaydi. Shakira deb chaqirishadi. Mana
Pen davlat universitetidagi Shakira bu aslida o'zbekistonlik Shahrizoda Qoyil. Lekin Shahrizoda maslahatim, majbur qilishingiz kerak tengdoshlaringizni ismingizni to'g'ri aytishga. Bo'g'inmi, bo'g'in, mana shunday universitetda o'qiyotgan odamlar nahotki bir ismni to'g'ri ayta olmasin. Albatta. Men masalan o'z davrimda hozir ham majbur qilaman. Bo'l Navbahor. Nimasi qiyin buni deyman? Shahrizoda. Shahrizoda Akbarjon Kizi Mamasoleva. Biz qanday ismlarni bu yerda talaffuz qilamiz, to'g'rimi? Albatta. Albatta, ular ham o'rganishi kerak. Albatta. Demak, do'stlaringiz bor. Bor, ular O'zbekistonga. Xursandsiz bu yerdagi hayotingizdan. Albatta. Ular O'zbekistonga juda ham qiziqish bildirishadi. Tarixiga, geografiyasiga, bizni o'sha bilasiz, Amir Temur saltanati bo'lgan, Buxoro amirligi bo'lgan. Bizda o'sha boy tariximizga albatta ular qiziqish bildirishadi. Mana o'sha butun imperiya bo'lgan, bizda katta imperiya bo'lgan desam, ular hayron qarashadi. Men qiziqib qoldim tarixinga deb internetdan qidirishib, albatta o'qib chiqishadi. Bu yerdagi talabalarni nima deydi? Ularni hayotiga keladigan bo'lsak, ular juda ham sportni sevishadi. Ko'chada ko'rdingiz, har qadamda yugurgan studentlar, har qadamda atletika yugurishadi. Sportga qatnashadi, hamma o'zini ustida ishlaydi. Chunki o'zini ustida ishlashdan boshqa ilojisi ham yo'q bu yerda. Ko'rdingiz, hamma joy tabiat, tog'. Maza qilib bilim oling, maqsadlaringizga erishing. Katta rahmat. Rahmat sizga. Katta rahmat. Katta rahmat.